assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar va aziz imonli birodarlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz hayotingiz har doim tinchlikka quvonchga va baxtiyorlikka to'la bo'lishini xohlaysizmi bular hech qachon sizni tark etmasligini xohlaysizmi bularning barchasiga ega bo'lish uchun biz albatta hayotimizning va jonimizning sohibi bo'lgan xudoga kelishimiz va uning haqiqat kalomidan yashashni o'rganmog'imiz lozim chunki xudodan boshqa hech kim va hech narsa bizga ushbu haqiqatlarni o'rgata olmaydi va bera olmaydi xudoning istagi shundan iboratki har bir inson xudoning haqiqiy baxtli hayotiga ega bo'lsin lekin afsuski tinchligimizni buzadigan va baxtli bo'lishimizga halal beradigan gunohkor tabiatimiz va havaslarimiz bor ular qalbimizdagi quvonch va tinchlikni o'g'irlaydi gunohning negizida eng dahshatli narsa turadi bu ham bo'lsa takabburlikdir iblis takabburlikning otasidir bu dahshatli, xudoga qarshi turadigan gunoh shaytondandir ya'ni shayton uning asoschisidir bilamizki odam ato va momo havo shaytonning xilasiga aldanib bu gunohga tushib qolgan edilar natijada ular takabburlik tabiatiga ega bo'ldilar bizlarga ham ularning nasli bo'lgan bolalarga takabbur tabiat o'tgan takabburlik bu manmanlikdir boshqacha qilib aytganda qalbimizdagi xudoga atalgan taxtga o'zimizni qo'yish o'z manfaatimiz o'z istaklarimiz o'z uz maqsadimiz o'zimizni ulug'lashni birinchi o'ringa qo'yamiz bu ishlarimiz bilan takabburlikka xizmat qilamiz biz insonlar o'zimizdagi takabburlikni yaxshi ko'ramiz ammo xudo mag'rurlarga qarshidir sulaymonning hikmatlarida shunday deyilgan egamizdan qo'rqish yomonlikdan nafratlanish demakdir men mag'rurlik va manmanlikdan yovuzlik va buzuq tildan nafratlanaman barcha takabburlar egamizga jirkanch ular jazosiz qolmaydilar takabburlikdan kelib chiqqan xususiyatlar manmanlik maqtanchoqlik shuhratparastlik sabrsizlik qahr g'azab gina qudrat kechirmaslik riyokorlik nafrat hasadgo'ylik va bularga o'xshash gunohlardir bu gunohlar asosida takabburlik ya'ni manmanlik turadi vaholanki xudo takabburlikdan nafratlansa va manmanlarga qarshi bo'lsa unda xudo istagan sevgan hislat hamda bizlarda bo'lishini niyat qilgan hislat bu kamtarlikdir agar takabburlik shaytonning asosiy xususiyati bo'lsa kamtarlik rabbimiz iso masihning asosiy xususiyatlaridan biridir shuning uchun ham xudo har bir iymonlini kamtarin tabiatga ega bo'lishini xohlaydi chunki kamtar bo'la turib biz xudoning tinchligiga quvonchiga va ruhiy barakalariga ega bo'lamiz faqat itoatkorlik orqali biz xudoni ulug'lay olamiz xudoga yaqinlasha olamiz takabburlik bizni xudodan uzoqlashtiradi kamtarlik esa bizni xudoga yaqinlashtiradi shuning uchun xudo bizni manmanlikdan ozod qilish uchun va bizni itoatkorlikka o'rgatish uchun hayotimizdagi har bir vaziyatni va har bir insonni ishlatadi ulug' xushxabarchi va ilohiy vazxon charlz sperjen shunday degan edi de. iso masihga iymon keltirgan har bir inson kamtar bo'lish yoki kamtar qilinish orasidagi tanlov oldida turibdi demak har birimiz kamtar bo'lishni samimiylik bilan xohlab uni tanlay olamiz shunda kamtar bo'lamiz bo'lmasa xudo bizni kamtarlikka boshqa yo'llar bilan olib keladi ya'ni bizning hayotimizda insonlarni ishlatib turli vaziyatlar orqali kamtar bo'lishimizni o'rgatadi agar xudoning sevgisida tinchligida marhamatida qolishni istasak har kuni takabburlikdan voz kechib xudoga itoat etib kamtarlikni kiyib olishimiz kerak kamtarlik mo'minlik bizda o'z o'zicha -che paydo bo'lmaydi chunki bu tabiat bizning gunohkor tabiatimizga qarshi turadi biz yuragimizda xudoning muqaddas ruhiga joy berganimizdagina harakat qilishga yo'l qo'yib berganimizdagina xudoning o'rgatganlarini bajaradigan o'zini past tutadigan kamtar insonlar bo'lishimiz mumkin to'g'ri dunyo o'z yo'l yo'riqlari va madaniyati bilan kamtarlikni qabul qilmaydi buni ojizlik yoki jaholat deb biladi lekin ulug' rabbimiz iso masih kamtarlikni o'rganishimiz va ergashishimiz uchun hammamizga buyuk o'rnak namuna bo'lib qoladi havoriy pavlus filipliklarga maktubining ikkinchi bobida masihning tabiatidan o'rnak olishimiz kerakligini aytib shunday degan hech bir ishni xudbin niyatda qilmang shuhratparast bo'lmang aksincha kamtarlik bilan boshqalarni o'zingizdan yuqori deb biling faqat o'zingizning emas balki boshqalarning ham manfaatini ko'zlang fikr zikringiz iso masihnikiday bo'lsin iso masih xudoning tabiatiga ega edi shunda ham u xudo bilan tenglikni mahkam tutmadi aksincha u bu ulug'vorlikdan voz kechib qul tabiatiga kirdi inson bo'lib tug'ildi u inson qiyofasida yashab o'zini past tutdi itoatkor bo'lib hatto o'limga hochdagi o'limga ham rozi bo'ldi iso Masih osmondagi abadiy taxtini bir muddatga qoldirib yerga inson qiyofasida kelganining o'zi hayratlanarli va buyuk kamtarlikning misolidir iso Masih yerga kelishidan oldin samoda ega bo'lgan shon shuhratini hurmatini va unga atalgan pok sajdalarni tengi yo'q qudratini bir tasavvur qilib ko'ring Rabbimiz iso Masih xudoning o'zi to'liq ilohiy tabiatning sohibi bo'lgan Rabbidir. shon shuhrati va qudrati bilan butun borliqni yaratgan egamizdir uning shon shuhratini o'ylab tasavvur ham qila olmaymiz shuhrati shunchalar buyukdir uning huzurida bizdan ancha qudratliroq aql farosatliroq qobiliyatliroq zo'r iste'dodlarga ega bo'lgan son sanoqsiz muqaddas farishtalar ham abadiyatda sajda qilar edilar iso masih gunohlarimiz natijasida xudo va bizning o'rtamizdagi ayriliqni xudo bilan buzilgan munosabatlarimizni tiklash uchun o'zining tengi yo'q ulug'vorligidan shon shuhratidan bir muddat voz kechishga rozi bo'ldi yer yuziga inson qiyofasida keldi iso masih bu dunyoga ulug' podshoh taniqli olim yoki mashhur bir inson sifatida ham kelishi mumkin edi agar shunday qilganda ham baribir o'zini kamtarona tutar edi lekin insonlar orasida eng ulug' deb hisoblanar edi biroq iso massih qul va xizmatkor qiyofasiga kirdi o'zini arzimas bir insondek past tutib bizning o'rnimizga sharmandali o'limga bordi iso Masih bularning barini o'z manfaatini o'ylab qilmadi aksincha bizni najotga yetkazish va bu ishi orqali xudoning nomi ulug'lansin deb qildi iso Masih yer yuzidagi hayotida ham barcha insonlarni va shogirdlarini kamtarlik bilan sevdi qul sifatida ularga xizmat qildi bu buyuk kamtarlikning misolini iso Masih dasturxon atrofida o'tirgan shogirdlarining chang kir oyoqlarini yuvib xizmat qilgani orqali ko'ramiz isoning shogirdlari o'z oyoqlarini yuvmasdan kelib o'sha uyning xizmatkori ularning oyoqlarini yuvishini kutib o'tirgan edilar lekin uyda xizmatkor yo'qligini ko'rgach ulardan hech biri bu xizmatni qilishni xohlamadilar har biri o'zini o'ylab men bu past ishni xizmatkor qiladigan ishni qilmayman men ulug'roq ishlarga loyiq kishiman mening lavozimim buyuk men havoriyman men vasxonman men rahbarman deb har xil bahona topgan edilar shogirdlar o'ylanib o'tirganda iso masih o'rnidan turib bitta laganga suv quydi va ularning oyoqlarini yuva boshladi biz ham o'rganishimiz kerak bo'lgan vazifani namuna sifatida amalda ko'rsatdi shogirdlarning oyoqlarini yuvib bo'lgach iso ustki kiyimini kiyib yana dasturxon oldiga yon boshladi so'ng shogirdlaridan so'radi hozir nima qilganimni tushundilaringmi sizlar meni ustoz hazrat deb chaqirasizlar va to'g'ri qilasizlar chunki men xuddi shundayman agar men hazratingiz va ustozingiz bo'la turib oyoqlaringizni yuvgan bo'lsam sizlar ham bir biringizning oyoqlaringizni yuvishingiz shart men sizlarga nima qilgan bo'lsam sizlar ham o'shani qilishingiz kerak men sizlarga o'rnak ko'rsatdim sizlarga chinini aytayin qul o'z xo'jayinidan ustun emas elchi ham uni yuborgandan ustun emas agar gapimni o'qqan bo'lsangiz bunga amal qilinglar shunda baxtli bo'lasizlar iso masih ulug' rabbiy bo'lishiga qaramay ana shunday xizmat qilish bilan bizga o'rnak ko'rsatgan bo'lsa hech narsaga ega bo'lmagan tuproqdan yaratilgan biz insonlar o'zimizni katta tutib yashasak to'g'ri bo'larmikin takabburlik qilib gerdayib faqat o'z manfaatimizni o'ylasak baxtli bo'la olmaymiz balki bu dunyoning nazariga ko'ra biz omadi chopgan lekin takabburlikdan ildiz otgan hiyla aldov hasadgo'ylik yoki boshqa har xil dunyoviy yo'llar bilan oldinga chiqqandirmiz jon kuydirib boshqalardan o'zib ketgan bo'lsak ham yuksak lavozimga obro' e'tiborga ega bo'ldim deb o'ylayotgan bo'lsak ham biroq chin baxtiyorlikka ega bo'lmaganmiz chunki xudodan keladigan haqiqiy baxtiyorlik faqat xudoga itoatkorlikdan kelib chiqadi rabbimiz iso masihdan kamtarlikni o'rganib uning aytganlarini bajarsak haqiqatan baxtiyor bo'lamiz biz yashayotgan o'tkinchi dunyoda hammadan oldinda bo'lsangiz yoki o'zgacha qobiliyatga obro' e'tiborga ega bo'lsangiz shon shuhratga erishsangiz siz ulug' yuqori hurmatga sazovor inson bo'lasiz ammo xudoning abadiy shohligida esa kamtarin insonlar eng buyuk va birinchi deb sanaladilar rabbimiz iso masih faqatgina shogirdlarining oyoqlarini yuvish yoki ularning boshqa muhtojliklariga xizmat qilish bilan cheklanmadi bizning abadiy yashashimiz uchun gunohlarimiz kechirilishi uchun o'z jonini biz uchun berdi va o'limi orqali kamtarligini ko'rsatdi iso masih xochda bizning sharmandaligimizni va ayblarimizni o'ziga oldi biz uchun azob chekdi masxara qilindi unga tuhmat qilishdilar iso bularning hammasini bizlar uchun va xudoni ulug'lash uchun qildi agar rablarning rabbi ulug'vor najotkorimiz kamtar bo'lgan bo'lsa biz ham kamtar bo'lib hayot kechiraylik va xudoning nomini ulug'laylik muqaddas kalomda Rabbimiz iso masihdan tashqari kamtarlikda namuna bo'lgan shaxslar ham bor ulardan ba'zilarini aytib o'tishni xohlar edim masalan muqaddas kalomda nomi tilga olingan ulug' payg'ambarlardan biri va ko'p payg'ambarlarning otasi deb hisoblangan ibrohim payg'ambar ko'p joylarda boshqalarning manfaatini o'ylab o'z kamtarligini namoyon qilgan edi esingizda bo'lsa jiyani lut bilan oralarida yaylov va chorvalarni bo'lish uchun yer tanlash kerak bo'lganda jiyani lutga xohlagan yerlarini birinchi bo'lib tanlab olishga huquq berdi to'g'ri ibrohimning yoshiga huquqiga va oilaning boshchisi ekaniga qarasangiz avvalambor ibrohimning o'zi xohlagan yerlarini olishga loyiq inson bo'lgan lekin ibrohim bularga qaramadi o'zini kichik olib jiyanining g'amini qildi boshqa payg'ambarlardan biri ulug' muso payg'ambar misolidir muso dunyo nuqtai nazaridan qaraganda ham juda omadli va qobiliyatli inson bo'lgan muso bolaligidan boshlab o'sha davrda dunyoga dong'i chiqqan qudratli misrda shoh şah saroyida shahzoda bo'lib tarbiyalandi u yaxshi ustozlardan chuqur bilim oldi kurashish va davlatni boshqarish usullarini o'rgandi nafaqat bularni muso ruhiy jihatdan ham ancha tajribali inson bo'lgan u xudoni yonayotgan butada yuzma yuz ko'rgan va uning ovozini eshitgan xudoning o'zi uni yo'l boshchi qilib tayinlagan muso misrdagi isroil xalqiga rahbarlik qilib ularni qullikdan olib chiqdi xudoning hayratga soluvchi mo'jizalarini o'z ko'zlari bilan ko'rgan hatto xudoning ilk bora xalqiga bergan 10 ta amrini muso olgan va xudoning tog'dagi ulug'vorligini ko'rgani uchun uzoq vaqt yuzidan porloq nur taralib turgan lekin shunga qaramay muso juda kamtarin inson edi muqaddas kalom muso haqida shunday shahodat beradi muso juda kamtar odam edi yer yuzida kamtarlikda unga teng keladigani yo'q edi egamiz ularga dedi mening so'zlarimni eshitib olinglar orangizda payg'ambar bo'lganda men egangiz o'zimni ularga vahida ayon qilaman ular bilan tushlarida gaplashaman lekin qulim muso bilan boshqacha gaplashaman mening butun xalqim orasida ishonchlisi musodir men muso bilan vahida emas ochiq yuzma yuz gaplashaman u hatto men Xudoingizning yuzini ko'radi dedi xudo biz hech kim muso kabi olmaymiz. shunday ekan nima uchun hali ham yuragimiz takabburlikka manmanlikka qo'pollikka va maqtanchoqlikka to'la buning o'rniga xudodan kamtarlik berishini so'rab gunohlarimizga tavba qilib uning huzurida pasayishimiz kerak emasmi axir yangi ahdda payg'ambarlar orasida buyuk deb hisoblangan yahyo cho'mdiruvchi rabbimizga yo'l hozirlagan payg'ambar edi bu payg'ambar rabbiy isoni ko'rgan va u haqida shahodat bergan biroq o'zini rabbiy isoning choriqlari ipini yetishga ham munosib deb bilmadi masih yuksalishi kerak men esa pasayishim kerak dedi yahyo yana bir misol keltiraman iso Masihning onasi maryamda ham kamtarlikni ko'rsak bo'ladi maryam yuqoridan tushgan inson o'g'li bo'lgan Rabbini qornida ko'targan bo'lsa ham isoni dunyoga keltirish uchun xudoning yorlaqagani bo'lsa ham bular bilan maqtanmadi har doim kamtarona hayot kechirdi xudoga xizmat qilib yashadi uning nomini ulug'lab olamdan o'tdi havoriy Pavlus ham havoriylar ichida ulkan yutuqlarga ega bo'lgan eng ko'p imonlilar jamoatlarini ochgan ko'p joylarda vaz qilgan ruhdan ilhomlanib imonimizning asosini tashkil qiluvchi maktublarni yozib qoldirgan insondir lekin u har doim o'zini past tutgan hamma ishlarini xizmatini kamtarlik bilan qildi rabbimizga kamtarlik bilan xizmat qilgan hayoti bizga namuna bo'ldi rabbimiz yo'lida shunday buyuk ishlar qilib turib bu imon qahramonlari va havoriy pavlus kamtarlikni qanday saqlay oldilar degan savol paydo bo'ladi buning javobi ular rabbiy xudoning shuhratini qudratini ulug'ligini ajoyibligini va hamma narsa undan kelishini anglaganlaridadir va hamma narsaga xudoning so'zi orqali qaray olganlarida xudoni hayotlarining markazi qilib uni ulug'laganlarida amalga oshdi pavlos o'z e'tiqodini va xudo kim ekanini shunday bayon etadi xudoning donoligiyu bilimi naqadar boy va chuqurdir uning hukmlarini kim tushunib yetadi uning yo'llarini kim sinchiklab tekshira oladi kim egamizning fikr zikrini bila oladi kim unga maslahat bera oladi kim xudoga shunday hadya berganki xudo undan qarzdor bo'lsa hech kim chunki butun borliq xudodan kelib chiqqan xudo orqali va xudo uchun mavjuddir unga to abad shon sharaflar bo'lsin omin pavlus ega bo'lgan hamma narsasi qo'lga kiritgan muvaffaqiyatlari hatto olayotgan nafasi ham umuman hamma narsa xudodan ekanini xudo orqali berilganini va xudo uchun ya'ni uning abadiy shon sharafi uchun xizmat qilayotganligini bilar edi bu haqiqatni hayotining o'y hayollarining va orzu havaslarining tub tubida saqladi biz ham shunday qilsak rabbimiz sevgan xususiyatga ya'ni kamtarlikka ega bo'la olamiz unda takabburlikdan kamtarlikka birinchi qadamni qanday qo'ysa bo'ladi deb so'rashingiz mumkin bu haqida havoriy yoqub shunday degan to'g'ri xudo bizdan sadoqatni talab qiladi ammo shu bilan birga u bizga nisbatan nihoyatda inoyatlidir zero muqaddas bitiklarda yozilgan xudo mag'rurlarga qarshi chiqadi kamtarlarga esa inoyat ko'rsatadi shunday ekan xudoga bo'ysuninglar iblisga qarshilik ko'rsatinglar shunda u sizlardan qochadi xudoga yaqinlashinglar shunda u sizlarga yaqinlashadi ey gunohkorlar qo'llaringizni gunohdan tozalanglar bir vaqtning o'zida ham xudoga ham dunyoga ko'ngil bog'lamanglar qalbingizni poklanglar qilgan gunohingiz uchun qay' motam tutinglar yig'langlar kulgingiz motamga shodligingiz g'am g'ussaga aylansin egamiz oldida o'zingizni past tutinglar shunda u sizlarni yuksaltiradi birinchi bo'lib qiladigan ishimiz bu xudoning oldida gunohlarimizni takabburligimizni tan olib qilganlarimizga pushaymon bo'lib o'zimizni past olib yuragimizdan tavba qilishimiz lozim takabburlik iblisdan keladigan xususiyat ekanini anglab shaytonning yolg'onlariga ishonishdan voz kechishimiz kerak keyin esa xudoning kalomida o'rgatilgan haqiqatlarga tobe bo'lib ularga ongimizdagi tushunchalarni o'zgartirishga tozalashiga yo'l qo'yib berishimiz xatti harakatlarimizda haqiqatga loyiq ishlar qilishimiz kerak gunohlardan shu darajada nafratlanishimiz kerakki tavba qilish hatto aza tutish lozim ko'pincha odamlar kayfu safo beruvchi gunohlarni yaxshi ko'radilar lekin xudo bizni gunohlarimiz uchun pushaymon bo'lishimizni yig'lab ulardan qutulish uchun xudodan marhamat kuch donolik so'rashimizni istaydi chinakam tavba bo'lmasa chinakam kamtarlik ham bo'lmaydi agar ulug'vor qudratli va shuhrat egasi xudoning oldida o'zimizni past olsak har kuni kamtar bo'lib yashay olamiz kamtarin bo'lganlar esa xudoning marhamatiga va sevgisiga to'ladilar chunki yurak takabburlikdan ozod bo'lganda o'sha joyni xudoning marhamati egallaydi takabburlikdan bir urinishda ozod bo'lolmaymiz kamtarlikka ham bir kunning o'zida ega bo'la olmaymiz biz har kuni o'zimizdagi takabburlikni kir ko'ylakni yechganday olib tashlashimiz lozim o'rniga esa top toza beg'ubor ko'ylakni kiyganday kamtarlikni kiyib olishimiz kerak kamtarin bo'lishimizga yordam beradigan mana bu haqiqatlarni har kuni esda tuting birinchidan xudo <huda> buyuk muqaddas ajoyib ekanini hamma narsa xudo orqali bo'lganini va bular uni ulug'lash uchun yaratilganini esda tutaylik ikkinchidan xudo takabburlardan nafratlanishini sodda soddadillarni esa sevishini vaqt soati kelganda ularni ulug'lashini har doim o'ylab yurishimiz kerak uchinchidan rabbimiz iso masih kamtarlikda ajoyib namuna bo'lganini har doim ko'z oldimizga keltiraylik 4-dan, muqaddas kalomda kamtarligi bilan o'rnak bo'lgan ibrohim muso va pavlus kabi boshqa ko'p imon qahramonlarini eslab turish lozim 5-dan, beqiyos qobiliyatli pok qudratli va muqaddas xudoning huzurida abadiy bo'lgan farishtalar ham har doim kamtarlikda va itoatkorlikda xudoning nomini ulug'laganlariga qarab o'rnak olaylik egamiz xudo hammamizni kamtarlik bilan yashashga xudo sevadigan farzandlari bo'lishga yordam bersin muqaddas ruhning kuchi hikmati va porloq umidi barchangizga yor bo'lsin deb sizlar uchun duo qilaman qadrli yurtdoshim siz xudoning oldida gunohlaringiz uchun tavba qilib o'zingizni kichik tutib xudoning iso masihdagi kechirimini abadiy hayotini qabul qilganmisiz xudoni sevgan hurmat qilgan va xudoning huzurida abadiy yashaydigan farzandi bo'lishni istasangiz buning yagona yo'li gunohlaringizni tan olib tavba qilishdir iso masih biz uchun jon berganiga ishonib uni xaloskor va rabbiy sifatida iymon bilan qabul qiling jahannamdan xalos bo'ladigan boshqa yo'l yo'q xudoning abadiy makoniga kirish uchun ham boshqa chora yo'q iso masih hayot nur yo'l va haqiqatdir u bizga chinakam tinchlik va chinakam baxtiyorlik bermoqchi isoning mana bu da'vatini qabul qiling va abadiy huzur halovatga ega bo'ling iso Masih shunday dedi ey holdan toyganlar og'ir yuk ostida qolganlar hammalaringiz mening oldimga kelinglar men sizlarga orom beraman mening bo'yin bo'yinturug'imni taqib olinglar mendan o'rganinglar chunki men yumshoq ko'ngil va kamtarinman shunda sizlarning jonlaringiz orom topadi axir mening bo'yin bo'yinturug'im qulay yukim yengildir rabbimiz iso masihga ke kelganlarga undan kamtarlikni mo'minlikni o'rganganlarga xudoning o'zi orom beradi takabburlar esa oxirida qulaydilar va abadiy hukm ostida qoladilar rabbimiz xudoning huzur halovati qalblaringizni to'ldirsin deb duo qilaman va sizlar bilan xayrlashaman xayr salomat bo'linglar